Hazır, nerede ayarlı korup, benim yığılığım, yığılığım kim kötü yaptı? 2004 yıl, yaş edik. 1 sentyabrdan 3 sentyabr geçe, Kafkaz'daki Beslan şahırda, 1 sonli mektepte, terörçüler atriyadı 1128 kişini garovga olgan. En açınarlısı, onların aksariyatı bolalar edi. Uzbek blogeri, ilk bar Beslan'daki terak sodir bo'lgan maktabga bordi. Ular shunchalik iblos bo'ladiki, buzur. Garovga olgan vaqti ovqat, suv yoki umuman qopoq aytganda bir hojatxonaga chiqishga ham shunchalik yo'l qo'yishmaydi. Odamgarchiligi bo'lmaydi bu iblos haromlarda bor. 20 yil avval turgan o'quvchilar o'rnini bugun suratlar to'ldirgan. Voqea aslida qanday bo'lgan edi? Spetsnaz oxiri hujum qilishga qaror qildi va Federal xavfsizlik xizmati maxsus maqsadli markazi kuchlari hujum boshladi. Qo'ng'iroq chalindi. Ammo bu safar darslar uchun emas, xotiralash uchun. Avval xabar berganimdek, men o'z mashinamda shonli va g'ururli Chechenistonga yo'l oldim. Kafkaz yo'llarida Beslan shahri tomon yo'l oldik. Bu yerda o'ziga xos voqea. Rossiyada terrorizmga qarshi kurashda birdamlik kuni nishonlash tadbiriga duch keldim. Beslan 1-chi maktab Beslan voqeasiga mana bugun qarasa 20 yil to'ladi. 2004 yil 1 sentyabrda 1100 dan ortiq insonlarni garovga olishgan rossiyaliklar guruhi. Beslan qalasi 5 km. Yil aynan 1 sentyabrdan 3 sentyabrgacha Kafkazdagi Beslan shahrida 1 sonli maktabda bilim kuniga bag'ishlangan tantanali yig'ilish paytida terrorchilar atriyadi 1128 kishini garovga olgan. Eng achinarlisi, ularning aksariyati bolalar edi. Bu voqealar tashkilotchisi Shamil Basayev bo'lganini e'lon qilindi. Ular paskashlik bilan bolalarni asir olib Rossiyaga siyosiy talablarni qo'yishgan. Jinoyatchilar 3 kun davomida maktab binosida saqlangan. Fojia natijasida 335 kishi halok bo'ldi. Ulardan 186 nafari bolalar, 728 nafar garovga olinganlar va Beslan aholisi, jumladan FSB maxsus bo'linmalarining 55 nafar xodimi, politsiya va harbiy xizmatchilar yaralandi. Beslan bu nom ko'plab insonlar xotirasiga ko'rinmas dahshat va yo'qotish ramzi sifatida abadiy qolgan. Kelajakni orzu qilgan bolalarning begunoh hayoti shafqatsiz zo'ravonlik bilan qisqartirildi. 2 kunlik qiynoq, qo'rquv va umidsizlik ota-onalar, do'stlar va butun mamlakat qalbida chuqur yaralar qoldirdi. O'sha maktabda tadbir bo'layotganini eshitib, biz ham gul xarid qilib, voqea joyi tomon yo'l oldik. Xotira tadbiri boshlanish arafasida. Tayyorgarliklar avjida. Hamma o'zi bilan qayg'uli xotiralar olib kelgan. Tadbirga kelayotgan odamlar oqimi davom etmoqda. Birinchi qo'ng'iroq. Ota-onalar issiqda bolalarini
maktabga olib kelgan vaqti, ular hech kutmagan bir payti Shamil Basayevning guruhi insonlarni garovga oladi. Ular shunchalik iblos bo'ladiki, uzr. Ularning til ojiz. Shunaqa bir iblos harami bo'ladi uzr so'kkanim uchun. Hattoki garovga olgan vaqti ovqat, suv yoki umuman qopoq aytganda bir hojatxonaga chiqishga ham shunchalik yo'l qo'yishmaydi. Odamgarchiligi bo'lmaydi bu iblos haromlarda bor. Keng jamoatchilik vakillari, Rus pravoslav cherkovi, mutasaddilar, huquq tartibot organlari hamma shu yerda. Üçün sentyabr, saat 2. Spetsnaz oxiri hujum qilishga qaror qildi. Lekin shu 3 kun ichida terroristlar ham qarab o'tirgani yo'q. Ular barrikadalar qilishdi, tayyorlanishdi. Spetsnaz esa tavakkal hujumga o'tishga qaror qildi. Terroristlardan bor yo'g'i bitta inson tirik qolgan. Uni ham umrbod qamoq jazosi berildi. Voqea qanday rivojlandi? Garovga olingan 3-chi kuni maktabda sport zalida portlashlar sodir bo'ldi va keyinroq yong'in kelib chiqib, bino qisman qulab tushdi. Birinchi portlashdan so'ng garovga olinganlar maktabdan qochib qutula boshladilar va Federal xavfsizlik xizmati maxsus maqsadli markazi kuchlari hujum boshladi. Otishma paytida 27 terrorchi o'ldirildi. Tirik olingan yagona terrorchi Nurpasha Kulayev hibsga olindi va keyinchalik sud tomonidan umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Tadbir boshlanishiga shay. 20 yil avval aynan shu yerda bilimlar kuni nishonlangan. Maktab tantana uchun saflangan. Ular oldindan nima bo'lishini bilishmas edi. 20 yil avval turgan o'quvchilar o'rnini bugun suratlar to'ldirgan. Voqea qurbonlari surat yurakini qayg'uga solmay qo'ymaydi. Qo'ng'iroq chalindi. Ammo bu safar darslar uchun emas, xotiralash uchun.
o'z stollariga shodlik bilan yig'ilgan o'quvchilarning tabassumlari o'z o'rnini sukunat va dahshatga berdi. Qo'rquvga burkangan g'amgin nigohlar va singan orzular umidsizlik muhitini shakllantirdi. Ko'p odamlar orasida umidsiz farzandlarini izlayotgan ota-onalarining o'sha vaqtdagi kechinmalarini his qilish mushkul va dahshatli. Biroq qayg'u va ko'z yoshlari ichida Beslan qattiqlik ramziga aylandi. Tasallasiz qolgan farzandlarini kutgan ota-onalarning yuragi yorilib ketdi. Ular politsiya mashinalari va tez yordam mashinalari yonida o'tib, dardlarini hech qanday so'z bilan davolay olmasligini tushunishdi. Osta, hozir narga ayolni ko'rib, men ham yig'lagim, yig'lagim kelib ketyapti. Qaysimon ota, farzand dog'ini hech kim ko'rmasin. 2004-yil yosh edik televizorda. Shu narsani ko'rdim. Keyin katta bo'lgandan keyin kelaman, kelaman deb mana kelib o'z ko'zim bilan ko'rdim. Rosti, mana shunaqa qo'lim bilan ko'rsatishga ham o'zim uyalib qoldim. Ko'rsatdim, uzr. 3 kunlik tutqunlik. 333 ta ortiqdan ortiq insonlarning hayoti zomin bo'ldi mana shu yerda. Ota-onalar, farzandlaringizni qadriga yetinglar, asraylar. Bolalar esa ota-onalarning qadriga. Mana shunday gap. Dunyo orqaga qadam tashlagan o'sha mudhish kunda umid va kelajak timsoli bo'lgan maktab qayg'u va judolik maskaniga aylandi. Bu
bolalarning qo'rquvga to'lgan hayqiriqlari bu fojiaga guvoh bo'lgan xotirasida mangu saqlanib qoladi. Endi hayot davom etar ekan, nafaqat fojiani, balki ruhning mustahkamligini ham eslash kerak. Odamlar bir tasalli so'zida har bir yordam ishorasida bir-birini quvvatlash uchun birlashdilar. Qurbonlarning xotirasi tinchlikka chaqiruvga aylandi. Beslandagi terakt Rossiyadagi muhim ijtimoiy va siyosiy o'zgarishlarning sabablaridan biri bo'ldi.
Butun mamlakat bo'ylab odamlar ko'p yig'iladigan joylarda, stadionlar, vokzallar, metrolarda xavfsizlik choralari kuchaytirildi. Maktablar, universitetlar va boshqa ta'lim muassasalariga alohida e'tibor qaratildi. Yo'qotilgan hayotlar, barbod bo'lgan orzular va tuzatib bo'lmaydigan yo'qotishlar haqidagi xabarlar shunchaki raqamlar emas, ular umid va intilishlarga to'la taqdirlardir. ...2024 yil, 20-avgust kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin amaliy tashrif bilan Beslanga keldi. U avvalo Farishtalar shahri yodgorlik majmuasiga tashrif buyurdi. Majmua terakt qurbonlari bo'lgan, garovga olingan xotirasiga bag'ishlangan qayg'u daraxt yodgorligi, shuningdek, hujum paytida halok bo'lgan Alfa va Wimpel maxsus kuchlar askarlari yodgorligini o'z ichiga oladi. Putin yodgorlik poyiga gul qo'ydi. Va terakt qurbonlari va ularning xaloq bo'lgan himoyachilar xotirasiga qayg'u va hurmat belgisi sifatida tiz cho'kdi. Keyinroq prezident hozirda yodgorlik majmuasiga aylangan birinchi maktabga ham bordi. Odamlar bu qora kunlardan bir-birini qo'llab-quvvatlash uchun yig'ilib, bunday voqealarni boshqa takrorlanmasligi uchun tinchlikka chaqiradilar.